2014 yilda avia to'rtinchi oqibatida 1200 dan ikki ziyod odam halok bo'ldi biroq aviatsiya bo'yicha mutaxassislar bunday fojialar yildan yilga kamayib bormoqda deydi xavfsizlik hamon dolzarb masala samolyotlarda yangi kuzatuv tizimlarini joriy etish rejalangan 2009 yilda fransiya samolyoti atlantika okeaniga qulagan edi qora qutilarni topishga qariyb 2 yil ketdi o'tgan yili mart oyida g'oyib bo'lgan malayziya yo'lovchi samolyoti esa haligacha topilgani yo'q yaqinda yava dengiziga qulagan yana bir layner qidirilmoqda bunday fojialar kamdan kam ro'y beradi aqsh federal aviatsiya boshqarmasi rahbari maykl xuerta sohada o'zgarishlar qilish kerak deydi yo'qolgan samolyotlarni qidirish ishlari davom etar ekan bmt qoshidagi xalqaro fuqaro aviatsiyasi tashkiloti amaldagi qonun qoidalarini o'zgartirish taklifi bilan chiqmoqda takliflardan biri samolyotlarda pilot ishtirokisiz muntazam ishlab turadigan texnologiya o'rnatishdir yana biri sun'iy yo'ldosh orqali samolyotning manzili haqida har bir soatda emas har o'n besh daqiqada axborot uzatish tartibini nazarda tutadi okeanlar ustidan uchib o'tayotganda bu ayniqsa muhim bunday xizmatni bepul taklif etayotgan kompaniyalar bor yana bir yangilik aqsh ikki ming yigirmanchi yildan boshlab qora quti deya atalmish barcha ma'lumotni yozib boruvchi apparatlarni yangilaydi halokat ro'y bersa ular hozirgidek bir oy emas balki uch oy davomida ishlab turadi rasmiylarning aytishicha standartlar hamma uchun bir bo'lishi kerak aqshda ishlagan narsa dunyoning boshqa qismlarida ham ishlashi lozim yangi kuzatuv sistemalari va uzoqroq ishlaydigan qora qutilar fojiani bartaraf etmasada loqal yo'lovchilar taqdiri haqida ertaroq xulosa qilish imkonini beradi mamlakatlar bir biri bilan ko'proq ma'lumot almashsin samolyotga chiqayotgan yo'lovchilar haqida ekipaj tarkibi haqida ko'proq bilaylik ro'yxat tuzish tartibini yangilaylik kuzatuv texnologiyasi joriy somebody... etilsa <gülde> uni muayyan vaziyatlarga moslashtirsa bo'ladi favqulodda holat ro'y bersa apparat samolyot haqida bir zumda ma'lumot yo'llaydi samolyotning joylashuvi haqida har 15 daqiqada ma'lumot uzatishga kelishilsa yangi qoidani hech qanday ortiqcha xarajatsiz bir zumda joriy etish mumkin karolin u shohruh hamro Washington.